Mahsulot xarid qilishingizdan oldin, albatta uni o'lchamlariga ahamiyat bering. Mahsulot ichiga kirganingizdan so'ng pastga tushiramiz. Odzivlar bo'limi, so'ng magazin tovarlari, shundan so'ng pastga tushaverasiz. Mahsulotning tasnifi chiqadi. To'liq ko'rinishdagi mahsulotning rasmlari chiqadi. Shundan so'ng pastda shunaqa xitoycha yozuvda yozilgan mahsulotning tasniflari chiqadi. Mahsulot qanaqa materialdan ishlanganligi, o'lchamlari mana shu eng pastiga tushirganingizda hamma ma'lumotlar berilgan bo'ladi. Har bir ma'lumotni olishdan oldin uni albatta tarjima qilib ko'rib, uning o'lchamlariga ahamiyat bering. Bu yerda kichik o'lchami necha santimetrligi, katta o'lchamlari qanday o'lchamlarga ega ekanligi hammasi batafsil yozib qo'yilgan bo'ladi. Sizga hozir tarjima qilingan variantini ko'rsataman. Mana ahamiyat bering. 6 dyumli qisqa mobil telefon hamyonida deyapti. Ya'ni bitta telefon sig'adigan miqdordagi o'lchamga ega deb tushuntiryapti. Ya'ni olganingizdan keyin kichik kelib qoldi degan e'tirozlar bo'lmasligi uchun albatta har birini uzunligi, kengligi, balandliklariga qarab so'ng xarid qiling. Chunki rasmda hamma mana o'zi uzunligi, kengligi, balandliklarini ko'rsatib qo'ygan. Photoshop rasmlarda kattaroq ko'rinadi yoki siz buyurtma berganingizdan keyin qo'lingizga kelganingizdan keyin u sizga kichik kelishi mumkin. O'lchamlariga ahamiyat berib, keyin buyurtma qilsangiz har doim mahsulotingiz o'zingiz kutganingizdaqa, o'zingiz buyurtma berganingizdaqa sifatli hamda o'sha o'lchamdagi mahsulot keladi. Hozir bu sumkada unaqa darajada bilinmayapti, lekin boshqa mahsulotlarda siz adashib qolishingiz mumkin. Shu sababli albatta shu ko'rsatilgan joydan aniq o'lchamlarini oling, tarjima qilib ko'ring, shundan so'ng buyurtma bering.